Mana so'ri yasadik. Rossiyskiy materiallardan. Razmeri 2 ga 2,5 bo'lgan. Ba'zi joylarga yangi materiallarni ham ishlatdik, mana manalari hozirgi yangi turbalardan. Lagasiga mana profil berdik. Qalin profil oyoq. Mana g'ishtlarning o'rnida g'ildirak bo'ladi. Mana old taraf egilmasligi uchun ikki qator qilib to'qib yuborganmiz, ferma shaklida qilib. Shu odam chiqqanda mana shu oldi ko'p ko'p anaqalarda so'rilarda egilib ketadi. Bu so'rimizni narxi g'ildiragini egalari o'zlari olib kelib berdi. Mana shu holatda hozir kraskalaymiz, 1,5 milliondan tayyorlab beryapmiz. Bizda hozir mana yana bitta tayyor so'rimiz bor. Bu so'rimizni narxi 2,5 million kami bor, razmeri 3 ga 2,5 bo'lgan. Mana shu holatda mana. Bu yig'iladi ama kichkina so'rimiz yig'ilmaydi, bunisi yig'iladi. Mana. Sharnirlari bor, ajraydi. Bizning manzillarimiz Uchqo'rg'onda, mel kombinati oldida mana. Un zavodi oldida.